Onkologik kasalliklarning davosi yo'q deyishadi. Lekin bu tushunchaga barham berganlar yetarlicha. Agar siz gepatitning turli xil bosqichlarida surunkali immunitet yetishmasligi, doimiy charchoq paytida qator muammolarga duch kelmay desangiz, Velnor salomatlik markaziga murojaat qiling. Ularning tavsiyalari asosida hayot kechirayotganlar bugun kam bo'layotgani yo'q. Mehr uzatgan qo'llardan, ko'tarib katta qilgan yelkalardan bir umr qarzdormiz. Chunki ularsiz yolg'izlikda hech narsa tatimaydi. Baxtning butun bo'lishi faqat pul bilan bog'liq emas. Oila a'zolaringiz sog'lom ekan, buni hammadan ko'ra yaxshiroq tushunasiz. Velnor salomatlik markazi qator muammolardan aziyat chekayotganlar uchun o'z tavsiyalarini beradi. Velnor salomatlik markazi sizga Superkordi tabiiy faol qo'shimchasini tavsiya etadi. Turli infeksion kasalliklarda sinalgan davo, organizm, xususan jigar faoliyatining mustahkam himoyachisi, kimyoviy qo'shimchalarni yoqtirmaydigan jigar uchun tabiiy, toza, biologik faol qo'shimcha. Dunyoda tan olingan mahsulot Superkordi. Velnor salomatlik markazi xizmat ko'rsatadi.